Bo'ldi, bo'ldi. Nerga tarvuzi bu? Surxondaryo. Surxondaryonikki. 2,5 chaqmoq urib beradi. 2,5. Оптом olganida ko'proq olgan, 2000 uzun. Ko'proq olgani 2000dan. Buni ham jonli qilish desa bo'ladimi? Hı? Jonli qilish desa bo'ladimi? Yaxshi ishlasa bo'ladi. Ha. Bo'ladi, bo'ladi. Bular sizdanmi? O. Bu Surxondaryonikimi? Qashqadaryomi? Odam yo'q bozorda. Bular kattaroq ekan bundan. Bular nechadan? Bular nechadan og'a? 2,5, 2,5. 2,5, ha, bu ham 2,5, mashina bilan bir xil ekan. Qashqadaryoda tarvuzi. Birinchi Qashqadaryo terim. tarvuzi. Birinchi terim. Bular ham shu yana ko'proq olganga yashib beradi, ya'ni do'konlar oladi ko'rsatib. 400 beramiz, 400 berdik. Yaxshi, salomat. Surxondaryo tarvuzlari. Nechadan bo'ldi? 2,5. 2,5. Оптом olgani? 400 beramiz. 400. 2,5 bo'ldi, 2,5. Bizi bir xil narxda ekan, 2,5dan. Qani tarvuz necha bo'ldi bular? 2,5. 2,5. Nerga bular? Qarshidan kelgan bular. 2,5. Tushdi. Ha. Bugun tushibdi tunuyin, oqshommi tunuyin ozasi 3000 edi. Oqshom. 3000dan edi. 2,5dan. Ha, buni Bo'ldi. ko'tarasi 2300 eng. Ha, u yoqda 400 deb turardi. Xalqqa izzat bildirgan tarvuz. Ko'tarasi. Ko'tarasi deganda necha olsang endi kamida. Shu 100 kilodan baland bo'lsa, 100 kilodan baland bo'lsa, ha, do'konlar oladidan baribir bunga ko'taradi. To'y tomoshalar ham shunaqa. To'y tomoshalari ham. Ha. Ay, nomer qoldirib bering ehtiyoji. Aytadi. 88 108 57 07. 88 108 57 07 доставка o'zlarida ekan bu og'amiz. Ha, og'alar tarvuz necha bo'ldi? Tarvuzlar 2,5 ming, ular tarvuzlar 10 kilodan ziyod aylanadi. Sen nerdansiz? Biz shu Bag'atning kindigidan biza. Bag'atning kindigidan? Men ham kindigidan. Nerdan siz? Bag'at Kirov. Kirov. Ha, yaxshi. Kindigin yon ekan bizlar, Dimitrovdan bizlar. 2,5. Nerga bu? Qashqadaryonikki. Poliyada pelek kaldım usta. Paladami? Bu palagi bilan qo'shsatdilar. Tashlab ketdi. Ha, молодец. Yaxshi. Zo'r tarvuzlar, zo'r. 2,5 ajoyib tarvuzlar ularniki. Erkak keldi. Xalq gazeta bu. Ajoyib tarvuzlar yana. Bu tarafdan shunday o'xshaydi. Bedana bo'ldi tarvuzlar og'alar. 2,5 kilosi. 2,5 bir xil ekan. Оптом ana, оптом. 2300 deb beramiz. 2300 оптом. Yana bir Xo'roz bir xil. Endi yoq har xil bo'lib turibdi baribir. Sal so'rasangiz 100 so'm, 200 so'm farq qaytib turibdi. beramiz. Bir-biri aytganidan. Do'konlar uchun оптом. Ang? Bu yoqmi yillar degan. Ya, yirik planda xudo xolasa. Yaxshi savdolarimiz bersin. Bular nima bo'ldi aka? Ikkisi 15 dan 7,5dan ekan donasidan. Bular ham shundan ang. Bular qimmatroqmi? Kilo olang. Bu kilo necha? 2000 dan bular kilosi yana. Bular ham Qashqadaryo, Surxondaryo ekan. Bular ikkisi 15. Bandam shunday gap shu, ikkisi 15. Lekin javob Buncha? Ikkisi 15 000 so'm. Ha, ikkisi 15 dan. 2000 so'm. Ova, 10 tarvuzga bir tarvuz priz ham bor yana. Ana 10 tarvuzga bir tarvuz, Dehqon keldi. 10 tarvuzga bir tarvuz qo'shib beradi ekan. Ova. Оптом necha, оптом? Ha? Оптом. Оптом kelishlar доставка si ham bor. Nomer ham ayt. Ayting nomeringizni. 165 55 33 99. 99lik 165 53 55 55 33. 33 nomerlari. Yine tarvuz штука göz yine. Yine bu штука. Şiresini gör, şiresini. Danasi nechadan dedingiz? 2 so'm 5 ağa. Ina buni ko'rsatib ber, esas ina qara, qara, ina bu boshqacha ko'rinadi bu. Uzoqdan ha, ana. Buni Jadi basang bo'ladi. yirik planga qo'yib qo'yamiz. Ha, eldinda qo'yib qo'yasan ina tarvuzning ostida. Главное zo'r beradi. Главное. Tamam, yuklashib. Berim ağam, chala. 215 7,5dan gap qisqasi. Tamam. Qaysisindan bundan? Bular ne oldu? Bular necha oldu bular? 23 2500. 2500'den. Optima neng Optima? Optima 2300. Optima 2300'den. Yedi sekiz kiloluk tarvuzlar. 10 kilo, 11, 12 kilo. Средний 8 kilo, 9 kilo. Kilosini 5000'dan eng. Nerediki bular? Qashqadaryoninki. Qashqadaryo qo'llar. Optima neng? Optima. Optima 4000 so'm. Optima 4000'dan. Qashqadaryo qo'llar ekan.